Bismillahirrahmanirrahim. Azanning mustahablari. Savol. Azanning mustahablari nelardir? Javob ushbulardir. Muazzin, ya'ni azan aytguvchi tahoratlik bo'lmagan va qiblaga qarab azan aytmak. Ishorat barmog'ini qulog'i ichiga qo'yib turmak. Azan kalimalarini ochiq aytmak. Ikki kalimani bir-biriga qo'shmasdan har birini ajratib aytmak. Hayya alas solahni o'ng tarafiga qarab aytmak va hayya alal falahni chap tarafiga qarab aytmak mustahabdir. Va ham azonni eshitgan kishi yurmakdan va ish qilmakdan va so'z so'zlamakdan to'xtab muazzin orqasidan azon kalimalarini aytmak mustahabdir. Va ham muazzin hayya ala solah degan holda har ikkisida, ya'ni hayya ala solah o'zi ikki marta aytiladi. Shuni har ikkisida ham, ya'ni hayya ala solah deb birinchi aytganda ham, hayya ala solah deb ikkinchi aytganda ham somiya, ya'ni shu azonni eshituvchi inson La havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim demak. Ma'nosi gunoh ishlardan qaytmak va ibodatiga qodir bo'lmak faqat Alloh taolodandir demakdir. Hayya alal falah degan holida har bir marotabasida ham eshitguvchi inson ma sha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun demak. Ma'nosi Alloh xohlagan narsa bo'lmay qolmas. Ya'ni Alloh xohlagan narsa bo'lar, Alloh xohlamagan narsa bo'lmasdir. Savol: Necha kishilarni azon va iqomat aytmaklari makruhdir? Javob: Betahorat va junub va devona va mast kishilarni azon va iqomatlari makruhdir. Va ham xotinlar va balog'atga yetmagan bolalar va ham fosiq kishilarni azon va iqomat aytmaklari makruhdir.